elektrolitik dissotsiyalanish to'rtinchi test vodorod ionlari osh ionlaridan u'n usti olti marta ko'p bo'lgan yigirma besh gradusdagi suvli eritma uchun quyidagilardan qaysilari to'g'ri demak on usti olti marta ko'p deyapti vodorod ionlari va osh ionlarini ko'paytmasi uni usti minus o'n to'rt bo'lishi kerak uni usti minus o'n to'rt bo'lishi kerak demak uniti olti marta ko'p bu degani ph plyus posh o'n to'rt bo'lishi kerak degani demak ph minus posh olti bo'lishi kerak degani ya'ni, yani vodorod ionlari yani ko'p bo'ladigan bo'lsa agar vodorod ionlarini konsentratsiyasi katta degani ya'ni, yani ph kichkina degani pdan demak yani. buni teskarisi bo'lar ekan demak ph minus posh emas p oh minus pash barobar olti bo'lishi kerak demak ushbu tenglamani ishlaydigan bo'lsak ushbu tenglamani ishlaydigan bo'lsak qo'shib yuborsam agar minus psh bilan plyus psh qisqarib ketadi va natijada ikki ph osh barobar yigirma chiqadi ph osh barobar o'n chiqadi chiqadi demak psh teng to'rt ekan psh teng to'rt ega endi qaysi quyidagilardan qaysilari to'g'ri deyapti p psh teng o'n xato h yonlarini konsentratsiyasi o'n usti minus to'rt bu to'g'ri chunki un usti minus to'rt bo'lsa ph to'rt bo'ladi psh kichkina psh to'g'ri demak ikki uch olishimiz kerak ikki uch bu b variant demak ikkiu uch olishimiz kerak ya'ni uni 4 va kichkina pH h degan